Oh,
olamlar yaratgan Allah, Haq Subhanahu va taologa hamd o'ziga shukrlar. Shukronalar hamd o'sano, cheksiz adoqsiz shukronalar hamd o'sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz, nabiyimiz, ikki olam savlar Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga durud va salovat va salomlar bo'lsin. Bugungi mana shu to'yimizning sababchilari to'rt tala yosh kelin-kuyov baxtli saodatli bo'lib qo'shganlari bilan qo'sha qarissin. Yulduzlari yulduzina yarashib ketsin Xudoyim. Kelasi yil shu yillardan oldin qo'shaloq kelin-kuyovlardan qo'shaloq farzandlar dunyoga kelgandan ana shu beshik to'ylarni ham birgalikda o'tkazib o'tirishlikni ilohim Alloh taolo hamma-hammalarimizga ro'zi nasib qilgan bo'yamoqda. Xudoyim qo'shaloq oqtiqlar bilan qutlab, quvonchingizga quvonch ulashib kelib o'tiraymiz. Hammamiz xatarimizdan kam bo'lmayin. Navodimiz endi shuning o'minda duoga qulash turgan hammangizga xonadoningizda mana shunday baxtli kunlar, mana shunday katta to'ylar qilish hammangizga ro'zi nasib qilgan bo'g'ay. Zamana Sirojiddin shogirdimiz bilan kelib, xizmatlaringizda bo'lavergimiz. Amin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar, sog' bo'linglar.